Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, xush kelibsiz qadamingizga hasanot. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, yana ko'rishdik o'sha manzil poytaxtdagi muhtasham Ofarin koshonasiga xushvaqt loyihasining kamera va mikrofonlari o'rnatilgan. Shu joydan turib sizlarni vaqtingizni xush qilishga ahd qilganmiz. Iloho maqsadlarimizga erishaylik. Bugungi ko'rsatuvimiz ko'p sizlarni kuttirmasdan darhol e'lon qilamiz. O'zbekiston davlat filarmoniyasi qoshidagi afsonaviy tarixiy jarayonlarni bosib o'tgan muhtasham Lazgi Ashulavarax ansamblining buguni va yaqin o'tmishiga bag'ishlanadi. Albatta, ansambl tarixi, ansamblning bosib o'tgan yo'llari, repertuarlari haqida bir necha bor xushvaqt loyihasida hikoya qilganmiz, taqdim etganmiz, xabaringiz bor deb o'ylaymiz va albatta ko'rsatuvni ko'rib bo'lganingizdan so'ng ijtimoiy tarmoqlar orqali va bizni manzilimizga o'z fikr mulohazalaringizni yo'llaysiz degan umiddamiz. Chunki aks sado bo'lish kerak. Aks sado biz namoyish etgan ko'rsatuvlarga sizning e'tiboringiz bu biz uchun nihoyatda katta sharaf bo'ladi. Demak, sharaf bilan, mas'uliyat bilan, yaxshi kayfiyatda, xush niyatda ko'rsatuvni boshlaymiz. Ilohiydan bir kuy bor, navolari boshqacha deyiladi-yu, haqiqatdan boshqacha go'zal. Dunyoni qaysi burchagiga borib shu lazgi musiqasini ijro etishmasin, odamlar albatta jo'r bo'ladi, albatta raqsga tushadi. Qudrati shunda, mahobati shunda. Biz lazgi ansamblini tarixiga bag'ishlangan ko'rsatuvlarni ko'p bora namoyish etganmiz edik va zukko tomoshabinlarimiz kuzatuvchan sinchkov muxlislarimiz yaxshi biladi, bu 50-yinchi yillarni oxirida shu davlat tadbiri uchun tashkil bo'lgan Xorazm raqsi. Mana shu eng birinchilardan bo'lib ansamblga kelgan san'atkorimiz bugun san'atimiz darg'asi, lazgi bilimdoni, lazgi mana shu muhtasham tarixiy ashula raqsi ansamblini birinchi a'zolaridan, demak, O'zbekiston xalq artisti Gulsara xonim Yoqubova bizda mehmon. Xush kelibsiz Gulsara opa, xush kelibsiz. Yaxshi bo'lsin Gulsara opa. Eng birinchilardan bo'lib kelgansiz ansamblga. Lazgi ansambli bu birdan bo'lgani yo'q bu. Lazgi nomini 80-yinchi yilda bo'lgan. U 57-yinchi yilda Gavhar opa bizni olib ketdi. Festivalga bordik Moskvaga. Festivaldan qaytganimizdan keyin 58-yinchi yili filarmoniyada O'zbekiston san'ati va adabiyoti dekadasiga dekada bo'lish kerak. Undan keyin Gavhar opa mazasi qochdida ansamblni Kamoljon akam qo'liga berishdi. Kamoljon akam bu ansamblimizni nima qilib tayyorlab, juda yaxshi tayyorlab, nima qilib Moskvaga dekadaga bordi ansambl. Kelgandan keyin, u yerdan kelganimizdan keyin qoladiganlar qoldi. Filarmoniyada ozgina Kamoljon akam haligi rahbar bo'ldilar. Rahbar bo'ldilar. Bir 2 yil, 3 yil rahbar bo'ldilar. Kamoljon akam ko'p narsalarni bizga o'rgatdilar o'sha paytda. Festivalga ketayotganimizda qizlarim dedi, yuringlar sizlarni dedi, bir oliy janob insonlar bilan tanishtiraman sizlarni. Oldimizdagi vagonda katta san'atkorlar ketayotgan edi. Ular ham festivalga mehmon edilar. Bu Halima Nasirova, Sara Ishonto'rayeva, Shukur Burxonov, Mukumi teatrini mana Raza Hamrayev domlamiz, hammalari, E'tibor opam, Farhod opamlar, ular yosh, bizdan ulardan ham yosh. Gavhar opam bizlarni shular bilan tanishtirib, biza Maryam Ixtiyorova bilan, o'rtog'im bilan, Xudo rahmat qilsin, joyi jannatda bo'lsin, ikkalamizni Gavhar opam institutga olib bordilar. Institutga olib borib o'qiysizlar dedilar. O'qidik, ekzamen topshirdik. Mana o'shadan keyin Gavhar opam, men Mukumi teatrda ishladim. Gavhar opam aytdiki, bolam dedi, sen bilan boshlaganman dedi. Ansambl tuzayapman dedilar. 68-yinchi yilda. Mani ansamblga olib keldilar. Shu 68-yinchi yildan 2008-yinchi yilgacha shu ansamblda ishlaganman. Go'zal Muhammadjon Mirzayev musiqasi, shoir kamtar so'zi O'zbekiston xalq artisti Gulsara xonim Yoqubova ijrosida Bahor valsi. Marhamat. Rahmat, rahmat, rahmat. Rahmat.
Muhtaram teletomoshabinlar, aziz mehmonlar, hozir mana shu qo'shiqni eshitgan biz tengqurlar, bizdan katta avlod, hatto bizdan keyingi avlod ham yuragi bir entikib ketdi, baribir, to'g'rimi? Baribir entikasan. Bunaqa o'sha asllar davrida yaratilgan go'zal asar, sog'inch bor, chiroyli o'tmishga bo'lgan bir ilhaqlik bor-da, chunki otalarimiz, rahmatli onalarimiz bor paytda yangragan bu qo'shiqlar biz uchun nihoyatda qadrli. Qo'shiq yangragan zahoti eng shirin o'tmishlar yodga tushadi. Gulsor opa, bu qo'shiqni ham qudrati bor gap, lekin sizni ijroyingiz ham juda beqiyos bo'lgan. Boringizga shukur. Mana bu olqishlar siz uchun, Gulsor opa, sog' bo'ling. Boringizga shukur. Davom etamiz. Demak, bugungi ko'rsatuvimiz afsonaviy chin ma'noda O'zbekiston davlat filarmoniyasi qoshidagi Lazgi ashulava raqs ansamblini bugungi hayotiga bag'ishlangan. Bugun davom etayotgan ijodkorlar orasida va davramizda umidli yosh xonanda Rasulbek Jumashev ishtirok etyaptilar. Bir chiroyli jo'shqin qo'shiq uchun taklif etamiz. Masalan, yuqorida biz Lazgi ansamblini muhabbatli o'tmish haqida gapirdik. Ansamblga rahbarlik qilgan san'atkorlar haqida to'xtalib o'tdik. Albatta, har biri benazir. Jumladan xalqqa endi nihoyatda yuragiga chuqur kirib ketgan, nihoyatda mana shu O'zbekiston atalmish diyorini haqiqiy yulduziga aylangan O'zbekiston xalq artisti Ortiq Otajonov boshqacha ijod qilganlar. Lazgida ishlagan vaqtlarida ham, Lazgidan keyin ham umrlarini oxirgacha san'atda, sahnada bo'lganlar, ibrat qilib ko'rsatsa arzigulik namuna olamini odami bo'lib dunyodan ketdilar. Va ana shu hayotlik davrlarida biz Ortiq Otajonov bilan ko'p bora uchrashganmiz, sahnalarda, ijod jabhalarida va xususan xushvaqt ko'rsatuvida ham bir necha marotaba qahramon bo'lgan edilar. Hozir ijozatingiz bilan bizda monitorlarda hozir ana shu shukuhli o'tmish Ortiq Otajonov ishtirokidagi ko'rsatuvdan, ijrodan aniqrog'i bir lavhani namoyish etmoqchimiz. Marhamat. Thank you.
yar bilan. Sen yurarsan katta yo'lda baxtiyor yoshlar bilan. Tunlari qirg'oqda uyg'on, kunduzi chorvoqda men. Sen dilimde yongan ot yana, kancha suv sepgan bilan. Qaytadan yatmoqda men, avaylab ko'chgan o'tni qaytadan yatmoqda men. Shoh shoh o'ynar edim sen bilan qirg'oqda men. Endi qumsab izlaringni olbahor yurmoqda men. Endi qumsab izlaringni olbahor yurmoqda men. Bu qishloq sahnada jarayonda bo'lib o'tgan raqs san'ati bilan bog'liq bo'lgan ko'rsatuv edi. E'tibor bergan bo'lsangiz, ommaviy raqsda Yakkaxon iste'dodli raqqosa, balletmeyster Dilfuzaxon Otaqulova yirik planda ko'rsatilgan va ansamblda ko'p yillardan beri ishlab, bugun mana shu ansamblni fidoyilaridan biri Dilfuzaxon, sizni ko'rganimdan xursandman. Xush kelibsiz. Bahor muborak, bugungi uchrashuv muborak bo'lsin. Ansambl endi o'ziga xos yo'li bor. Sizgacha zo'r-zo'r, nihoyatda katta balletmeysterlar ham ishlagan, hozir ham ishlayapsizlar, mana Ravshanbek, Dilnozaxon, hammalar birgalikda. O'sha an'analarni davom ettirish qiyin-ku, ularga o'rganib raqs qo'yyapsizlarmi yoki mutlaqo boshqacha bo'lishi kerak bugungi lazgi deb yo'l tutasizlarmi? Ustozlarimiz o'rgatgan amallarga rioya qilib, o'gitlardan chiqmasdan mana bu hozirgi yoshlarga o'rgatib kelmoqdamiz. Aynan o'sha raqslarni yana tiklayapsizlarmi yoki tiklashga harakat qilamiz. Tiklashga harakat qilib, mana videolardan ko'ramiz, telefonlashib, gaplashib, so'rab, telefonlashib, so'rab, o'shalarni tiklashga harakat qilamiz. Qarang, bu harakatlar hammasi yodda qolmaydi-ku. Shuncha yil davomida ishlab kelgan bo'lsak, bizga singib ketgan shu maktab singigan. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatganingiz Zamira G'afforova, olqishlaringiz. Bizlar bularni shogirdlari bizi. Salovati bo'lsin. Salovatlar juda bosadi Zamira pani. Kelganingiz uchun rahmat Zamira xonim G'afforova. Hali raqsga tushiberadilar. Endi ansamblda erkaklar raqsi bu xorazmliklardan san'ati. Albatta bizani qizlar bilan bolalarimiz birga o'ynashadi, lekin bolalarimizni o'rni alohida raqslarda nima deydi yutuq bizada bolalarimiz borligi o'sha maktabni, o'sha Xorazm maktabini, eski Xorazm maktabini buzmagan holda o'sha Zitapala davrida qanaqa bo'lgan bo'lsa, Go'xarapa davrida qanaqa bo'lgan bo'lsa, buzilmagan holda o'sha raqslarni qo'yib davom ettirib kelamiz. Lazgi ansambl eng zo'r davrda mana Zamiralar raqsga tushgan davrda, Firuza, Muazzamlar yoki boshqa raqqoslar tushgan davrni hamma biladi-da, solishtiraverish mumkin. Dilnoza to'g'rimi? Ko'p solishtirishadi, so'rashadi. Albatta. Tanqidlar ham bo'ladimi? Endi bo'ladi, lekin biz u tanqidlarga e'tibor bermaymiz. Tanqidlarga e'tibor bermaymiz deganingiz
e'tibor berish kerak emasmi? Inobatga. Ha. Yaxshi ma'noda. Yaxshi ma'noda. Yaxshi ma'noda. Agar o'rinli bo'lsa e'tibor berasizlar. Albatta. So'z isboti bilan go'zal hozir raqs san'ati haqida gaplashdik. Uzli bog'liq lazgan ansambli deganda raqs, raqqosalar, raqqoslar va ana shu so'zimiz isboti sifatida bironta yigitlarimizdan qanaqada raqs so'rasak. Davomimiz do'stlar. Davramizda mana shu lazgan ansamblning eng mahobatli davrlarida ijro qilgan, ishlagan, hamon tomoshabinlar sevib eslaydigan san'atkorimiz, biz o'zimizni respublikamizda eng bosh abshisi, bavrimiz Urbigul Suyurbayeva ishtirok etyaptilar. Bitta qo'shiq. Opajon, xush kelibsiz. Muborak bo'lsin Didor. Marhamat. Marhamat. Marhamat.
Urbugul Suyurbayeva, katta rahmat. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Dilaromxonim Mirzayeva. Tanavor ansambli primasi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Zamiraxonim Gapparova. Xalqimizning sevimli raqqosasi balkmeister Dilfuzaxon Atakulova. Salomat bo'ling. Urbugul opa, sizni yaxshi ko'ramiz. Endi biz ansambl haqida gaplashyapmiz. Albatta, Lazgi ansambli deganda Rahmatjon Qurbonovni eslamasdan ilojimiz yo'q. Darhaqiqat Rahmatjon Qurbonov ham bizning xushvaqt ko'rsatuvimizda mehmonda bo'lgan. Juda chiroyli, munosib ko'rsatuv bo'lgan edi. Hozir ana shu ko'rsatuvdan ham bir lavhani e'tiboringizga havola etmoqchimiz. Marhamat. Rahmatjon aka, san'atga shu beshikdan kirib kelgansiz, ishladingiz, ijod, mana Lazgi haqida bevosita Gulsor opam asos yaratib berdilar suhbatni davomiga. Lazgida o'zingizni yaxshi his qilganmisiz ishlaganda? Bo'ladi-yu, san'atkor yo qo'shiqchi bo'ladi, yo rahbar bo'ladi. Yo ikkalasini uddalaganmisiz? Uddalagan. Men ikkovini ham uddalaganman desam bo'ladi, lekin men rahbar bo'lganimdan keyin ancha qiynalib qoldim. Ansamblni ijod tomonlama ko'p. U bisotimizda ko'p, xaltamiz to'la. Lekin boshqarish nuqtai nazaridan, masalan, men muzika rahbari bo'lib yurganman, raqsni qanaqa boshqarishni bilmayman. Uni olib kelib qo'yishdi, buni olib kelib qo'yishdi, qarasa bo'lmadi. Keyin biz Zuhra opam bilan birgalikda gaplashib qolib, qarasam juda Xorazm raqslarini o'zlari vodiylik bo'lib shunaqangi o'zlashtirib olganlar. Ancha muncha xorazmliklar u narsaga ega emas, bu kishini qobiliyatiga. Shu birga ijod boshladik Zuhrabon bilan. Undan keyin ansamblni umuman hayoti, ansamblni ko'rinishi, ansamblni dasturi
umuman boshqacha bo'lib ketardi. Mani ko'nglimda kutgan raqslarim, men ko'nglimda kutgan amallarni hammasini bajarib, hammasini menga mana, mana deb ko'rsatib bergan raqs tomonlama mana shu Zuhrabon bo'ladilar. Amama Amalay aman Asiram binavayam bigesem Giriptaram giriptaram aman Umrumda gezmerem gül gülzi arsayna Fesli bahar istemerem bülbülmese Gülzi arsayna ilerem erdülmese Ay aman Qavurdu bular qavursuz olmaq Yigit bağışı yasam bulsa Mağullu bular mağulsuz olmaz ama Sen bu dayansa bulmaz Çaman dedi yurt fikre Yanmazsın sansa bulmaz Üçtüm üçte yürek geçer Bal savunmaz Ben yaladım bu yaşlıya Kaytar bal savunmaz Boy boy Ala göz boy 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 Ala göz boy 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 Ala göz gelber ha Ala göz gelber Muhtaram mehmonlar, aziz sevgili tomoshabinlar. Fursatlar o'lchoqlik. Kanalda xushvaqt loyihasi uchun ajratilgan vaqt yakuniga yetyapti. Bugun ham biz bilan birga bo'lib bizni tinglab tomosha qilganligingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Albatta, dam g'animat, odam g'animat. G'animat umrimizda eng go'zal fursatlarni yodga solish ham hayotga mazmun beradi. Bugun mazmun bo'lsin, vaqtingiz xush bo'lsin degan maqsadda Lazgi Ashula va Raqs ansamblini hayot haqida to'xtaldik, go'zal ijrolardan bahramand bo'ldik. Ko'rsatuvimiz haqidagi fikr, mulohazalaringizni kutib qolamiz va barcha teletomoshabinlarimiz nomidan Lazgi ansamblini faoliyatiga omad tilaymiz va bardavomlik tilaymiz.